AQSh Moskvani kiberhujumlar, saylovga aralashuv va boshqa buzg'unchilik harakatlari uchun sanksiyalar bilan jazolamoqda. Prezident Jo Bayden telefon suhbatda Rossiya rahbarini bu haqda xabardor qilish bilan birga Yevropada o'tadigan sammitga taklif etdi. Manfaatlar mushtarak bo'lgan sohalarda Rossiya bilan ishlashimiz kerak va ishlaymiz. Rossiya AQSh manfaatlarini oyoq osti qilsa, javob beramiz. Davlatimiz, institutlarimiz, xalqimiz va ittifoqchilarimizni doim himoya qilamiz, deydi Bayden. AQSh Rossiyaning 10 diplomatini haydab, 32 kompaniya va shaxsga qarshi sanksiyalar joriy etmoqda. Ular 2020-yilda Donald Trampga yordam berish uchun saylovga aralashgani aytiladi. Rossiya ham amerikalik 10 diplomatni mamlakatdan chiqarib yuborishini bildirdi. Washington jazo choralarini va Moskva uchun muhim bo'lgan sohalarda hamkorlik uchun imkoniyatlarni birgalikda qo'llayotganini ko'ryapmiz. Masalan, Qo'shma Shtatlar bilan strategik barqarorlik dialogi Putin uchun juda muhim. U Afg'oniston va Eron bo'yicha muzokaralarda ham ishtirok etishni istaydi. Ikkala yondashuvni birdek qo'llab, aloqalarni shakllantirish mumkin, deydi tadqiqotchi Andrea Taylor. Washington ilk bor o'tgan yili dekabrda AQShning qariyb 100 kompaniyasi va hukumat idoralariga qilingan kiberhujumda Rossiyani ayblamoqda. SolarWinds nomi bilan tanilgan kiberhujum ketidan tizimdagi kamchiliklar hali ham to'liq bartaraf etilmagan. Rossiya bundan foydalansa, AQSh bu davlatning razvedka idoralari, rasmiylari va ularning oilalariga nisbatan yana sanksiya qo'yishi mumkin, deydi dezinformatsiya bo'yicha tahlilchi Nina Yankovich. Avvalgi sanksiyalar Moskvani qo'rqitgani sezilmaydi. Bu safar Bayden AQSh moliyaviy institutlariga Rossiyaning suveren obligatsiyalar bilan birlamchi bozorda savdo qilishni taqiqladi. Zarur bo'lsa, deya bildirmoqda Oq uy, ikkilamchi bozorda ham savdo man etilishi mumkin. AQSh shu tariqa Rossiya iqtisodiyotiga bosimni oshirmoqda. Shu paytgacha Rossiya davlat qarzining 80%dan oshig'i rublda amalga oshiriladigan qismi qora ro'yxatda emas edi. Endi cheklovlarni bu yo'nalishga ham kiritamiz va kerak bo'lsa kengaytiramiz, deydi Oq uy so'zlovchisi Jen Psaki. Kreml ayblovlarni rad etadi. Bunday agressiv xatti-harakatlarga javob berishimiz muqarrar, deydi Tashqi ishlar vazirligi so'zlovchisi Mariya Zaxarova. Bu orada Rossiya Ukraina bilan chegaraga katta qo'shin tortgan. Ukraina hukumati va Rossiya quvvatlovchi bo'lginchilar o'rtasidagi ziddiyat 7 yildan beri davom etmoqda. Rossiya Afg'onistonda AQSh askarlariga hujumlar uchun mukofot puli taklif etgani haqidagi xabarlar tasdiqlansa, sanksiyalar yana kuchaytirilishi mumkin. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.